Yurtdoshlar, bugun xudo xohlasa 2026-yil nechinchi число? 30mi? 30-iyun. Navbatdagi pritsepimizni Sirdaryo viloyatiga sotdik. Kuchgina oldin заказ ga tayyor bo'lib olib ketadi. Aka, Mana kelinglar, ko'ringlar, sifatiga gap yo'q. Yaxshi pritsep xizmat qiladi, xudo xohlasa. Sizga ham katta rahmat. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Hay. Bu pritsepimizga kelsak, bu pritsepimiz 1,42 30 размер da bo'ldi. 15 lik Cobalt ballonlari, запаска ballon Nexia'lik bemalol tushadi. Har doimgidek tok montaj, фаркоп, zanjir, butun 600 замок lari bilan chiroyli qilib akalarga topshiryapmiz. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumanidamiz. Ha, tentlari bilan chiroyli qilib topshirganmiz. Va xudo xohlasa yaxshi kunlarga, ishlarga ishlatadilar. Sog' bo'lasizlar.